Kimnidir oldida to'g'rilashga harakat qilmanglar, yigitlar. Keyin alohida kecha onamni oldida indolmadim, mana shu ishing noto'g'ri deb turib alohida o'ziga ayting. Onangizni oldida, otangizni oldida to'g'rilashga harakat qilsangiz, ayolingizni izzat qilgan bo'lasiz. Hurmatini toptagan bo'lasiz. Xuddiki ikki qo'l bir-birini poklagani kabi, er va xotin ham bir-birini aybi nuqsonlardan to'g'rilash kerak. Qo'limizni bittasi jarohatlansa, bu jarohatning og'rig'i, alami ikkinchi qo'lda ham seziladi. Jarohat bitta qo'lda, og'rig'i ikkita qo'lda. Jarohat olgan qo'lni o'zi og'rimaydi, balki ikkalasi ham og'riydi. Er va xotin ham xuddi shunday. Bittasining tashvishi ikkisini tashvishi bo'lishi kerak. Erning tashvishi.